Biz hozir Qashqadaryoning Chiroqchi tumanidamiz. Asl polvonlar yurti bu. Men Qashqadaryo o'zini chavandozlar bilan juda mashhur. Meni tagimda hozir mana Jayron laqabli ot, asl qorabayir zoti. Mana bu yerda ham ko'ryapsiz, o'nlab qorabayir otlar yurishibdi. Bugun bizning maqsadimiz Qashqadaryoning eng old chavandozlari bilan suhbat qilish niyatimiz bor. Bu suhbatimizda mana shu ayni asl O'zbekda oti bo'lgan qorabayirning sifatlari, umuman chavandozning o'ziga xos sifatlari, mardligi, jasorat haqida suhbatlashishni maqsad qilganmiz. Bu suhbatdan juda ko'p hikmatlar topamiz hali, chunki dongdor chavandozlarimiz o'zini hayot yo'llarini, ot bilan o'tgan umrini gapirib berishni niyat qilishgan. Qolaversa bu suhbat yoshlarimizga katta bir ibrat bo'ladi. Bugun mamlakatimizda yoshlarimizni mana shu otga muhabbat uyg'otish ham bizning asl vazifalarimizdan biri. Davlatimiz rahbari tomonidan ayni mana shu qorabayir zotini ko'paytirish, rivojlantirish, saqlab qolish borasida tarixiy bir ishlar qilinyaptiki, aynan mana shu Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida qorabayir otchilik majmuasi tashkil etildi. Qolaversa, xalqimizning orasida ham mana shu asl zotni saqlayotgan insonlar bor. Bu yerda mana O'ktam aka istiqomat qiladi. O'ktam aka ham mana shu chavandozlarimizga abjur otlarni yetkazib berishni o'ziga vazifa, maqsad qilgan. Keling endi ko'p kutilmasdan ana shu asl O'zbekda o'g'lonlari, polvonlari bilan suhbatimizga kirishsak. Endi chap tarafimda hozir Qashqadaryo viloyati Uloq Ko'pkari federatsiyasining rahbari turibdi Ilhom aka, o'zlari polvon. O'ng tomonida esa O'ktam aka. Mana shu otning egasi. O'ktam aka, bu otning laqabini Zolotoy dedingiz-a? Zolotoy. O'zi ham rangi ham bir tillarang ekanda bu. Shunaqa sevdi. Ha, bu otning ta'rifini eshitdik, juda mashhur ekan, Ilhom aka. Shunday. Qashqadaryoning Uloq Ko'pkarida eng nomer 1 taniqli yulduz otlaridan bittasi shu. Ha, o'zi ko'rinishi ham yulduzdek ekanda. Haqiqatdan. Ha. Juda mashhur. O'ktam akada bunaqa otlar ko'p, ha? Ha, O'ktam akada endi bunaqa otlarni turlari ko'p. Ha. Qorabayir otlarni naslini yetishtirishda, O'zbekistonimizda ko'p joylarni ot bilan ta'minlashda bu yoqdan juda ham mehnatlari katta. Bu qorabayir sifatlari qanday endi O'ktam aka? 25 yildan beri ot chopib turaman. Shundan oldin ham nechtalar ot chopib turganman. Norkadan ot chopib turdim. Juda chidamli, juda bir yaxshi ot edi. Hammasi shu hozir bir 10 ta 5 ta ilqlarimiz boshidan o'stirayaptik. Norkani urug'i mana shu otni ham biyalarga qo'yib nasl olayaptik. Chunki bu odamning qanoti bu. Bizlar bilan do'st bu ot. Ko'pkari borsak, Ko'pkarida birinchi sovrinlar olib. Nechta ot bor hozir sizda? 10 ta ot bor. Chavandozlar sizga keladi, polvonlar. Endi O'ktam aka, Ilhom aka ijodiy jamoamiz shu maqsadda kelganki, mana shu otni qaytadan kashf qilish, tomoshabinlarimizga ham yetkazish, mana bugun endi ot bilan do'st bo'lish juda ham bugungi zamonda juda muhimda. Chunki bu mardlikni, tantilikni tarbiyalaydigan bir jonzotda endi bu insonning 1000 yillik sherigi. Ilhom aka, hozir naryoqda bizda katta bir chavandozlar, polvonlar kuchayapti-da. Bu qorabayir zotini ko'paytirish, qorabayir zotini saqlash maqsadini oldinga qo'yib, muhtaram prezidentimiz Qashqadaryoda mana shuni zotlarni o'rchishni bazasini yaratdi. Bular juda ham bir otga O'zbekning bir mehri borligi qorabayirga nisbatan. Bu qorabayirning shunchalik chidamli tomonlari bor. Uloq Ko'pkariga ham 4 soat, 5 soatlab o'z kuchini yo'qotmay qatnasha oladi. Biz endi mana Qashqadaryo chavandozlarning yurtida turibmiz, polvonlarning yurtida turibmiz va qorabayirning vatanida turibmiz-da. Shunday. Keling endi ana shu katta polvonlarni ham kuttirmaylikda, ulardan buni siri-sinoati, Ko'pkarining hikmati, xalqimizning bir kamolotida, tarbiyasida otning o'rni haqida suhbatimizni narada davom ettirsak. Baxshi bobom kuylar dostonlarida, or uchun kurashib ko'pkarilarda. Shunqar aka, hozir mana bizni kutib o'tiribdi. O'zbekiston Respublikamizda butun O'rta Osiyoga dong'i chiqqan taniqli chavandozlarimiz bilan ham bir ikki og'iz suhbat qilasiz. Baxshi akamiz ham bor-ku. Ha, bu kishi ham baxshichilik qiladi, ham otlarimizni davolaydi, ham o'zi chavandozlik qiladi. Bu kishining kasbi ko'p. Keling, o'zi menimcha suhbatimiz qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum. Hormangizlar. Qan sizlar tepaga chiqing. Qashqadaryo narkaminam. Qashqadaryo narkaminam Zolotoyding voyaga yetib qoldi bolalari.
yerler yarı bulamaya osmandagi oydan. Çopanlar qavvanadi ya ko'baysa ya qo'yidan. Çabağanlar ayrılmasın ot çaptırgan boyidan. Avatlar çıkadı da yağalar mene bu jaylarga olib keldi Jamalxon palvonday, Ulxon palvonday, O'ktam boyday begag'ay. Xazal gullar g'onchasi da solmasın. Takalar tortib bilaklarim tolmasın. Men keldim aychi eldan, ormanlarim qolmasin. Ey yasha. Ilhom aka, tomoshabinlarimizga endi mana shu mamlakatimizda eng doimdor polvonlarni tanishtirsangiz. Mana endi Qashqadaryo viloyatimizda butun chavandozlarning ustozi, o'zimizda O'rta Osiyoda nomi chiqqan chavandoz Jamolxon Eshonbo hozircha mana 60 yoshga bir kammi, ikki kammi, lekin hozir ham hamma yosh yigitlardek o'g'illari bilan to'liq bir tan chavib yuribdi. Bu kishini men tanigandayman, Shampolvon deb internetda ham ko'rdim. Chiroqchi tumanimizda keyingi yoshlardan chiqqan Eshonboning shogirdlaridan Shampolvon, Shodiyor polvon ham mashhur chavandoz Jamolxonning shogirdlari bu kishi ham. Ham viloyatimizda bir dong'i chiqqan baxshi. Ham mana shu elimizda Qarabayir otlarni ko'payishda, butun respublikamizda otlarni sog'lom holatda tarbiyalashda, Qarabayir otlarni sonini ko'paytirishda bu kishining hissasi O'zbekistonimizda juda ham katta. Bu kishi yosh chavandoz Shampolvonning o'g'illari. Yosh chavandoz shogirdimiz shu yil Andijonda bo'lib o'tgan O'zbekiston birinchiligida musobaqasida ham qatnashib keldi. Qashqadaryo viloyat o'rni oldi. Yosh chavandozlarimizdan Murodulla polvon. Endi hozir davramizda aksariyat, deyarli hamma menimcha chiroqchidan-da. Polvonlarimiz chiroqchidan. Nimaga endi bu hamma polvon chiroqchidan chiqadi? Uning sababi nima? Endi sababi bor shu otga qiziqqanligi, eskidan avvaldan masalan mana kommunamizda Qarabayir urug'lari bo'lgan avval. Keyin olib ketdi. Endi yana nasib qilsa mana yana yaxshilanyapti shu Qarabayirimiz. Shu ko'payyapti. Shuni sabab ot masalan bir odam hamsha minib beradigan oyoq ulovday chiroqchimizda ko'proq shunaqa. O'rmon tog'larda minib beradi, keyin boqadi, chopadi, to'y ko'p bo'ladi shuning uchun-da. Cho'l zona ko'p bo'lgani uchun ko'proq miniladi masalan. Eski davrda ota-bobomiz shu otdan ko'p foydalangani uchun, ot bilan ko'proq muloqotda bo'lgani uchun shu deb o'ylaymiz bizlar ham. Endi shuni qaraga bu Qarabayir otning o'zbek xalqiga do'st bo'lib kelganligi azaldan. O'zbeklarimiz, ota-bobolarimiz xohlagan paytda buni omashga qo'shib yer haydab dehqonchilik ham qilgan. Xohlagan paytda arava qo'shib bozorchiligini ham qilgan. Biron joyga borib kelish kerak bo'lsa, texnikalarimiz ham shu Qarabayir otlar bilan. Hozirgi kunda madaniyatlashib ketdi. Uloq chopishimiz ham, musobaqalarda qatnashishimiz ham. Mana Toshkentgacha Qashqadaryodan yo'l yurib bordi, uning qanday chidamliklarini butun jahon tomosha qildi. Qarabayir ot shunga juda ham asqatadi. Shuning uchun biz chiroqchida Qarabayir ot ko'p. Ot ko'p bo'lgandan keyin o'z-o'zidan chavandoz ko'payib ketaveradi. Polvon akadan so'ramoqchi edim. Necha yoshingizdan beri shu polvonlik qilasiz, ot chopasiz? Endi bizga ota-bobo kasbi. Uyimizda masalan otam chopgan, bobomiz chopgan, uyimizda ot hamsha ot bo'lgan. Shularga tasib qilib, shularga qiziqib, shu yoshlikdan ot minib yurganmiz biz. Avval tog'da turaydik. Uyga borib, sug'orib kelib, molga borib, yoqqa borib shu ot bilan bo'lgan hamma narsamiz. Chopgan vaqtingizda nechidan boshlab ko'pkarini chopganingiz? 16-17 yoshdan qiziqib, 16-17 yoshdan ko'pkari qiziqib chopib ketgan. Endi butun umringiz shu ot ustida o'tdi-da. Shunday. Shu umrdan afsus chekmaysizmi? Yo'q, men afsus chekmayman. Xursandman. Shu otda yurganimdan sog'lomman. Masalan, shu hali ham shunga intilishim, qiziqishim bor. Masalan, bolalarga ham, shogirdlarga ham aytaman-da, mehnatga tirnab otni men qarimaysan ham, charchamaysan ham deyman-da. Shuning uchun. Buning salomatlikka juda ta'siri yaxshi-da endi. Ha, salomatlik har tomondan. Masalan, men xudo aytib, olmasa yuragimiz ya kasal bo'lib, ya bir yurolmay qolganimiz yo'q-da.
Shu o'zimiz qatori yigitlardan hammasidan baquvvatmiz. Shu o'ylayman shu otga yurganimizdan deyman. Hozir ham siz shu davralarga tushib ot chopib shu sovrinlar olib yurasiz? Ha, chopaman hozir. 60 yoshda. Endi shu deydi otni insonga nafini so'rasa sizni ko'rsatsa bo'lar ekanda. Men masalan ko'p o'zimdan katta odamlarni ham ko'rganman, yoshi katta ustozlarni. Masalan, mana bu nafas polvonlar 90 ga kiryapti. Hozir ham tayoqni ushlamaydi, shunaqa mana bu hakkaga qirdan hakkalab oshib ketadi. Shuning uchun o'ylaymanki, otda yurgan odam baribir mahkam kelaygan deyman. Chayir bo'lib pishib ketadi endi. Otda yurgandan keyin shu o'zini ertaga otga minilmay qolaman deb qo'rqadi-da, odam o'zini o'zi hamma narsadan saqlab yurar ekanda. Otga yengilib qo'ymayman deb harakat qilar ekanda odam. Shuni yo'lidan baquvvat bo'lar ekanda. Shunqaraga bitta qo'shimcha qilayim polvonlarga, ustozlarimizga. Amerikalarda otga mindiryapti. Yarim soat, 1 soat yurakni massaj qilar ekan ot. Otga mingandan sportni bir turib, otlar 360 gradus ko'radi. Ot menam odamning ukal 97% to'g'ri keladi. Faqat odamning qon gruppasi turxil, otlarniki 10 turxil. Agar tushunimini tushunsangiz, ot odamga juda do'st bo'ladi. Endi hozir mana Sham polvon aytdi. Demak, polvonni otga minolmay qolishi uning uchun katta fojia hisoblanadi-da. Ha, fojia hisoblanadi. Endi ot minib ketsangiz, masalan 2 soat yo'lga ketsangiz, baribir dashni cho'lib biyobonga qarab yurasiz. Chunki u yerda hech narsa yo'q, siz shunga chiniqib, qotayib ketasiz. Mashinada yursangiz 5 minutda borasiz. Kilometrga necha soat bo'lsa ot? 5-6 bo'lsa. Ha, 5 1 kilometrga 20 kilometrda 3 soatda bo'lsa. 3 soat yurasiz. Sizni yegan tanangizdagi ovqatingiz ham, hamma narsangiz ham u hazm bo'lib ketadi. Shuning uchun ot minib sog'lom bo'ladi deb ota-bobomizdan bizlarga ham shu narsani aytib kelgan. Endi otni bir ilohiy bir jonzot desak bo'ladi endi. Eskilarimizda aytganda, masalan, ot ketayotganda ilk qulog'ini olasan 5 shamolga o'tadi deydi. 5 shamol degan narsa sog'likka, o'zimiz yengillikka, hamma narsaga shu yaxshi yegan shu. Endi u ruhni anglaydi deyshadi. Shunday. Egasini taniydi. Hatto egasi vafot qilganda qabring ustiga borib yig'lagan otlar haqida ham eshitganmiz-da. Men ham masalan shu narsani yaqinda o'tgan narsa eshitgan narsanda. Beqanobotda bir og'zi qara degan ot o'tdi. Uni men o'zim ham chopdim. Shuni aytdi egasi o'lgandan keyin deydi ot shu bir hafta shtaman qarab yig'lab turdi deydi. Bir og'iz o't yemadi deydi. Bir haftadan keyin o'zi ham o'ldi ot deydi. Mana shunaqa asl molda uni shunaqa bo'ladi-da endi. Hozir ham ot minish to'g'risida ko'ring bo'ldik yana. Endi otni masalan 1 minishga yo 10 minut 5 minut minishga u odam tushunmaydi-da. 1 soat 2 soat mingandan keyin otdan hech qachon ayrilmaydi. Mingandan keyin uni qanday mazasini, uni kayfini olgandan keyin undan keyin otdan ayrilmaydi. Sog'lig'ingizga qanday foyda bo'lishini sezasiz, tagin haqiqatan chinmini ot yaxshi ekan deysiz. Ko'pkarlar haqida ham gaplashsak-da, uloqlar haqida, uloq deymiz biz endi. Endi unga kirish uchun odamda bir katta jasorat bo'lish kerak-da. Men ko'p o'ylayman-da. Siz endi balki chavandozlarga bu savol ozgina og'ir bo'tar. Shu chavandozni g'alabasida otni mehnati ustuvorroqmi yoki chavandoznikimi? Ya endi baribir gartak chavandozniki ustunroq. U hayvon. Buni olib boradigan, buni yurgizadigan ustidagi chavandoz. Chavandoz epchil, chavandoz kuchli, chavandoz baquvvat bo'lsa, otni olib borgandan keyin olib boriladi-da. U ot qurib zo'r bo'lgan bilan chavandoz ustida o'tirgan odam bir tayinli bo'lmasa, u borgan bilan uni ololmaydi-ku. Mana shuning uchun mana shogirdlar, nevaralar yoshdan o'rgatamiz, yoshdan Tirnorovkani otni men kim yoshroq oyoq otga minib yurgan bo'lsa, elastik u ko'p qiynalmaydi. Yoshligida mana 2-sinf, 3-sinf, 1-sinfdan ot minib, toy minib yursa, ot ustida masalan hakkalab o'ynaydi. U taka ko'pkar chavushan osonroq, yengilroq ketadi. Endi yana ko'pkara kirish dedingiz, ko'pkara kirishning katta jasorat, katta yurak kerak. Masalan, bir qishloqdan 10 ta, 15 ta bacha cho'g'mon deb hammasi kiyinib harakat qiladi, shundan bitta, ikkita ishlab qoladi. Qolganlar avruga, o'zini bir chidamsizlikka bo'ladagi boshqa yerga ketib qoladi. Endi yerda jarohatlar ham bo'ladi-da. Jarohat endi har to'y, 2 to'yda bir, 3 to'yda. Hozir qo'llaringizdagi mana chandiqlardan ko'rib turibman, hammasi shu ko'pkardan qolgan asoratlar. Hammamizga yutib qo'yganda palov yetam bo'ladi, ko'rdingizmi? Endi shunqaraga bunday. Quloqlarni qarang buni. Dunyoda kasblar juda ko'p-da. Har qanday odamga bu baxshichilik yo men o'zimni maqtash emas, baxshichilikga chavandoz ota qilmaydi. Men bo'laman degan bila boltada yigitlar bo'lolmayapti. Bizlar quvonamiz mana shu kasbimizdan. Bola chaqani boqyapmiz, yilga tanilyapmiz. Bizga o'xshagan odam emasmi? Otga minsangiz xor bo'lmaysiz. Ot keyin shu egasiga baraka olib keladi deyshadi-da.
ot bor xonadonda bir baraka bo'ladi deyishadi. Chunki eski ota bobolarimiz buni aytganda ot sahargacha egasini rizqini tilaydi. Sahardan keyin 1 soatmi 2 soat shu egamga Xudo bersin, shu egamga bersa menga ham bersin deb turib sahardan keyin o'ziga tilaydi. Qarang, bir inson necha soat bo'lsa, bir sutkada 2 soat 1 soat o'zini rizqini tilaygan. Qolgan 22 soatini 20 soatini egasini rizqini tilaygan. Shunaqa deb bog'larda eskilarga qaysi odamga otingiz bo'lsa, oti bor eshit oldi baylab qo'ygan bo'lsangiz, barakada deb qo'yamiz-da. Ilgari zamonda misol texnika bo'lmagan-ku. Undan hamma usulda sinalgan. Bo'ridan qochaman desangiz ham qutulgansiz. Bir nimaga yeta olaman desangiz ham quvgansiz. Og'ir yukni ko'tarib kelaman desangiz ham olib kelgansiz. Shu narsa uchun bu baraka deydi. Siz mana hozir qulog'ingizni ko'rsatdingiz. Quloqlarni qarang. Bu ko'pkarlarda shunday bo'lganda endi. Ko'pkarlarda shu quloqlar yetib qoladi-da endi shu. Shu ko'pkari sherlari qiyinroq katta. Uzolgan payti qisilib ikki otning orasini kalla sug'urib ololmagasida qisilishdan bo'ladi. Ha, ikkita ot qisib qolaman. Qisib qoladi. Qisqani kallani sug'urib olmay qolasiz. Quloq ezilib ketadi. Quloq ezilib ketadi. Hali ham shiprit bilan suvda olib qatgan joyi shu. Ko'pincha mana qamashni sunnatlarga burilmay qolgan, bitib qarasa ko'rinmay qolgan. Shunday paytlarda menga zarilma deb ketib qolmaymi? 15 ta bir qishloqdan chiqsa, bitta yo ikkita qoladi deyapti. Shu zarilmi menga deb ketib qolganlardan qolgan bitta ikkita. Saralar chig'ildan o'tmagani qoladi-da. Chig'ildan o'tgani ketishib ketadi. Palvon bo'laman deb ko'p odam orzu niyat qiladi-da. Palvon bo'lish uchun bir yigitga ko'p narsa kerak ekan. Yuragi ham kerak ekan, kuchi ham kerak ekan, aqli ham kerak ekan. Charchagan paytingiz, shunday achulagan paytingiz, ko'pkari juda qiyin ekan deymiz, lekin ayrim joylarda shunday sovringa ega bo'lganingizdan keyin qarsak chalib bir olqish bo'lganingizdan keyin uni zoti hech narsa emas. Uni odamlar ko'kka ko'targandan keyin u og'riq, misol tirnoqlar jo'linib ketadi, misol qo'l qaytib ketadi, bir ot tepib beradi. Shu og'riqlar sezmay qoladi. Ko'pkari ham shunday narsa qilganki, issiq payti otlarni damga qo'ygan. Ha, hozir chopadigan mahal emas. Hozir chopadigan mahal emas. Salqin tushgandan keyin otlarni taxlaydi shunga. Chunki issiq paytida nima to'g'ri kelmagan, ishonma, mana shu narsaga nima to'g'ri kelmagan deb fikrlaysiz. Ya endi fikrlash bu issiqda o'zi, masalan bu hayvon. Bu charchadim, ya men dam olay deyolmaydi. Ya dam olayin deb aytolmaydi. Buni masalan katta zot aylaganiga dam olay demaysanda. Eskida bolalardan bir narsani eshitganman-da, mana shular sabab bo'lishi mumkin. Mana shu bir oy chilla saraton odamning ham urilgan joylarini, otlarning ham urilgan butun og'riqni issiq tuproq tortib oladi. Mana ko'rib keldingiz hozir Zolotoy ot qanday joyda turibdi, issiqda turibdi. Mana shu saratonning chilla issig'ida u butun tanasidagi og'riqni yer tortib oladi. Ilhom aka, yana bitta narsada, mana kundi bahor vaqti kun isigandan keyin ana boytallar ham tug'ish fasliga o'tadi. Baliqlar ham misol yeyish mumkin emas. Boytallar ham tug'ish mahaliga ma'lum miqdor erta salqin tushmaguncha ichidagi bolasini asrab o'tkazish kerak. Keyin salqinga borgandan keyin ot semiradi. Ham nasl olishga bir mavsum bo'lar ekan. Mavsum bo'lar ekan. Tibbiyot tomonlama hamma narsaga chidamli bo'ladi deb ham eshitganmiz-da endi. O'ktam aka, siz endi asosan otni tayyorlaysiz-da. Uni ham o'zini bir texnikasi, o'zini bir sir-sinoati bor endi. Otni ko'pkariga tayyorlash ham bu bir mukammal, bir murakkab jarayon-da endi bu. Qanday tayyorlanadi? Ot endi may oyining oxiridan bog'liqqa taylasak 70 kun, 60 kun boqib olamiz. Uni chavishdan sovutish yomon. Chopish oson. O'shanda bir yaxshi chiqarib olsangiz, bu tavakkal ish qilib bo'lmaydi. Ko'pkaridan qaytgan otni ham har narsa berib bo'lmasligi haqida biz o'zi-qiyliq eshitganmiz-da, masalan. 4 soat, 5 soatga davr arpa bermaymiz, suv bermaymiz. Ozroq hashay taylab qo'yamiz uni. Hatto hali ko'kchoy damlab beradi deganlarini ham eshitganmiz. Beramiz, ko'kchoy ham beramiz, olma ham beramiz. Ko'pkardan kelgandan keyin chanqab ketadi deb suv bermay ko'kchoy beramiz. Ko'pkardan keyin ham 4 soat, ba'zi joylarda 5 soat suv ham yemish ham bermaydi. Endi otni ham baribir abjir deymiz, baquvvat deymiz. U ham endi to'g'ri parvarish qilmasa juda nozik narsa-da. Nozik narsa. Keyin shu ko'pkarida otni odamni bosmaydi deydi, shu bor gapmi? Bizlar ham shu narsani ko'pkari davomida juda ko'p marta sinaganmiz. Shunday holat bo'lgan. Ot bosib ketsa, ko'p polvon ko'pkari chovmay ketaydi, ishonba. Bosmagani uchun bizlar chov beribmiz deyman o'zimcha. Yotib qol, ming ot o'tsin ustingizda, mana shunday o'tirib yotib qol. Bir oy ham bosmaydi shuni. Turtib o'tib ketishi mumkin, tizzasi turtib ketishi mumkin, o'zi yiqilib bosib qolishi mumkin, lekin aynan tuyog'i mana bosmaydi. Bosishi mumkin, qo'lingiz qolib ketsa bundayroq, masalan, biz bilmagan holatda. Betib cho'nqayib qolsangiz,
bosmaydi. Yana bitta qo'shimchada kitob makritdan payzillacha bo'lgan ustozimiz bo'ladi, tona tashlaydi bir to'yda bilak ipini mashina ko'tar tonani, karabil degan ot bilan. Tona otning putiga o'tib ketdi. Otning o'ng oyog'i tonani istab borib qoldi. Uch oyoq minib ketdi bir 15-20 metrga. Mana oyoq sal qimirda tonani bosmaydi o'ng oyoq. Uch oyoq minib ketib boryapti. Mana bir harakat qilsa tonani bosmaydi. Agar bossa tona tushadi payzidan qo'l pulini qarmoqni yuttirib beradi pastga. Kubot chopdim, baribir mana shu o'zimizni Qaraboyga kelmaydi. Xudoga shukr, mana bu yurtda bir yo'q ketdi, prezident o'zi yana shu tiklashga, shuni onaga qaytardi. Mana chavandozlar hammasi xursandmiz. Qirg'iz otam ko'rdik, Laqay otam ko'rdik, rossiyskiy bu otlarni ham hammasini ko'rdik. Baribir o'zimizni ot boshqacha. Biz Qorabayirni sifatlarini mutaxassislardan ko'p eshitganmizda, uni lekin chavandozlar undan ham yaxshi bilishadi-da. Keling shu Jamolxon polvon bizga Qorabayir sifatlarini bir ko'rsatib bersa. Keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Bu endi mana shu asl Qorabayirda, Mana qarang, mana qulog'ini qarang, o'rtasi kengish, peshonasi kengish, tuyoqlari bilan juni yo'q, tikka tuyog'i, kengish tuyoq, ko'kraklari enli, beli zambar bel, oldi ketdi tarozi. Bu nima deydi? Bel oldi tarozi bo'lgandan keyin kuchi ko'p. Mana bo'yni uzunligi, masalan, ko'ra bilib, masalan, o'zini himoya qilishga bo'yni uzun. uni mana peshonalari ham keng bo'ladi. Peshonalari kengish, quloq katta bo'ladi, quloqning orasi kengish, qarang, quloqlarning orasi qamish quloq bo'lib turib, bu masalan o'zini arintirib olishini hammasini ko'rsatib turadi. Mana shu eng asl Qaraboyir, asl bola beradigan boytal bolalarni qarang, mana bu yilgi toylar chinamani toy tishgan. O toyda ham masalan otasi Qaraboyir qo'yilgan. O'zimizning asl naslimizdan. Buni nasllari ham surishtirib boriladi. Surishtirib boriladi, hammasi otasi, enasi, momasi hammasi belgili qo'yilgan. Shuning uchun mana otasini ham qarang, otasi ham eng asli masalan hozir ko'pkari chop beradigan otlarimizdan eng yaxshisi masalan mana bu Zolatay deydi. Otasini mana Qashqadaryoda so'rasangiz, Toshkentda ham Ufuq Saman deydi. Ufuq Samanni uluni bolasi bu. Ha, Zolatoyni bolasi. Zolatay Ufuqda uli, uni bolasi bu. Buni otasini Norka deydi, enasini ham o'zim chopganman, Yulduz Baytal deydi. Yulduz Baytaldan qarang, ikki toza Qaraboyirdan qo'yilyapti. Mana buni ota bobosi Ufuq Saman, otasi Zolatay Saman. Ayni bu ham biya tishgan, nasib bo'lsa bundan tishganlar chista Qaraboyir tulpor biyalar tishadi, ot tishadi. Ha, nasl tozari bor shunday. 3 pog'ona, 4 pog'onani tozalab borganingizdan keyin nasl toza bo'lib ketadi. Ko'pkari chopadigan otni ota bobolari ham ko'pkari chopgan bo'lish kerak. Ha, naslda bo'lish kerak. Naslda bo'lsa, mana polvonlikda ham naslda bo'ladi. Otda ham naslda bo'lsa, bir boshqacha chiqadi. Sizga rahmat deymiz. Yana suhbatimizni endi davom etamiz. Mayli. Endi bu ot shu Sohibqironni g'alabaga yetaklagan bir otda endi. O'zimiz qishloq tilda aytsak, jilov juda soz deydi buni. Masalan, janglarda 4 tomondan ham dushman kelishi mumkin. Chapdagi dushmanga ham sekundda, o'ngdagi ham sekundda odamni o'ngarib ketaveradi. Ha, tez qayriladi. Uni ustiga haydayman desangiz, masalan, jilovni choypashda u dushmanning ustiga ham sekundda boradi. Orqaga buraman desangiz ham sekundda buriladi. Buni mana shu taraflar juda ham qulay. Bu qirg'iz ot deydi, bu baland otlar bor. Yugurgan bilan mana shunday janglarda asqatmay qoladi. Ko'pkarimizda ham salkam jangda gapda. Siz ko'pkarida mana shu narsani juda ham zo'r boshqarib beradi. Meni fikrimcha, Qoraboyir degani, misol, Qoraboyir katta emas, o'rta xil. Katta ot bo'lsa, kiygan payti unga minish odamni balandlik qilgandi, yo ortish balandlik qilgandi. O'rta xil Qoraboyir bo'lgan. Masalan, aql tezligidagi otlarni tezligi juda tez. To'g'rimi ishonma? Faqat uni yutug'i shu, boshqa narsa yo'q unda. Faqat yutug'i tezligi. Chidamligi yo'q, boshqa narsa yo'q. Qoraboyir masalan tezligiga tezlik qiladi, birilishlik qiladi. Butun dunyoni zabt etgan otlar Amir Temur davrida shu Qoraboyir otlar bo'ladi. Shunday. Qarang, hozir Ilhom aka yaxshi bir gapni aytdi. Amir Temur zamonida qo'shinga otni jalb qilish shu masalan ko'pkari qilinar ekanda. Ko'pkarida zot ayirgan, ko'pkarida deylik abjirligini ko'rsatgan otni shu qo'shinga olinar ekanda. Masalan, mana shu O'ktam akani bir 20 ta biyasidan 20 ta toy chiqsa, shuning ichidan zo'rini tanlab olish uchun masalan harbiy armiyaga qo'shish uchun shundan 6 ta, 7 ta olish mumkin. Uni qanday olgan masalan? Hammasini 1 yashar, 2 yashar paytida bir zavrga haydab boradi. Shuni quvib borganda shu zavrdan nechtasi sakarab o'tib ketadi, nechtasi qolib ketadi. Sakarab o'tib ketganlarni harbiy
bazaga qo'shgan degan yeringlarda ham biz ko'p eshitganmiz-da. Toylarni tanlab olish shundan bo'lgan. Suhbatimizdan avval qarab turdim sizlarga. Hatto ana shu yerdagi otni otasi kim, onasi kim, bobosi kim bilyapsizlar-da. Uni o'zimiz qo'yib, o'zimiz o'stirganmiz shu. Yaxshi ko'ramiz bu otlarni. Xuddi bir do'stimizdek bizlar. Otsiz yasholmaysiz. Yo'q, yasholmaymiz. Uni daromadi uchunmi yo mehri uchunmi? Daromad uchun emas, bu o'zi bir yaxshi narsa. Bir do'stingiz, bir joyga borsangiz, bir sizga bir og'ayndek gap bu. Yo, rostdan hamda, masalan, nasl nasabigacha bilar ekansizlar-da bularda. Narsani bilmasak o'qib bo'lmaydi-da. Endi har bir o'g'il bola deymiz, hammasi nimagadir qiziqish kerak deyman. Meni fikrimda-da. Birovlar otga qiziqadi, birovlar molga qiziqadi, birov bedana boqadi. birov bedana boqadi. Shunda ham shu erkak odam sport bilan shug'ullanib, shu sportni bittasiga qiziqish kerak deyman men. Ot bo'lsa, yana ham yaxshi. Ot bo'lsa, undan ham bo'lsa, mana shu yosh polvonlarimiz o'sib kelyapti. Sham polvonning o'g'li Murodullo polvon ham mana hozir 18 yoshda. Mana 1-2 yildan beri yaxshi shug'ullanib, mana shu ko'pkari uloqlarda yaxshi nimalar ko'rsatyapti. Chavandoz nima? Chavandozda bardosh bo'lish kerak. Og'riqqa ham bardosh, urilishga ham bardosh, charchashga ham bardosh, hamma narsaga bardoshi bor. Mard ham bo'lish kerakmi chavandoz? G'irromlik ham bo'ladimi yo'qmi ko'pkarini maydonida? Endi bo'ladi, bo'lganda qanday u masalan zo'r, yaxshi chavandoz g'irramlik qilmaydi. Endi chavandozlarning g'irramisi, nomardi, kam kuchi hozir ustozning aytgan safga qo'shilib ketadi. Boya men sizga aytdim. Polvonda xislat ko'p bo'lish kerak. Bu deganimiz g'irromlikni hamma narsasini voz kechish kerak. Misol bugun aldab olsangiz, ertaga so'kib olsangiz, u polvonga loyiq ish emas. Polvonda bitta gap, bitta so'z bo'lish kerak-da. Shuning uchun polvon deyiladi. Polvonlar o'rtasida obro'yi ham qolmaydi-da. Maqsad bitta bo'lish kerak, boshqa nima? Maqsad masalan faqat ko'pkar chopish. Ishimiz faqat quloqni olish. Polvonlik xislati she'rda ham bir narsasi borki, shu bugun she'rda surish bo'ldimi, ertangi to'yda shu narsani she'rga taylab ketish kerak. Butun zo'rlig'ini, kuchini uloqqa ishlatgan. Shu haligi uloqni vazni og'ir bo'ladimi? Uloq tayyorlanish qanday bo'ladi? Men bilmayman shuni. Masalan 55 dan 65 gacha bo'ladigan uloq bo'lsa, chiroyli o'tadi. Og'iri 80 kilo, 90 kilo, 100 kilogacha chiqib ketadi. Chunki ba'zi bir to'ylarda to'y qiladigan mahal qor yog'adi yoki yomg'ir bo'ladi. Yer loy bo'ladi. U takani 50 kilo qilman ham loyim ham 80 kilo, 70 kilo, 90 kilo, 100 kilogacha bo'lib ketadi. Shu 80 kiloni bir qo'lda ko'tarib olsa bo'ladimi? Endi uni ko'tarib biz olmaymiz. Ot ikkalamiz olamiz biz. Chunki shu takani ko'tarish uchun otam bizga yordam bermasa uni qila olmaymiz. Endi yerdan uzib olish uchun ham endi polvonga kuch kerak-da. Yerda oyoqda 50 kilo, 60 kiloni ko'tarish bilan otning istatirib ko'tarishning juda ham katta farqi bor-da. Hozir men ustozlar aytayapti. Bir barobar kuchingiz bo'ladi. Uni yerdan ko'targaningizdan keyin o'zini holatiga tikka qilasiz. Takani tikka qilasiz o'zini holatiga. O'zi sizni maysharingizga aytgan yeringizga kirib keladi. Keyin otga ketdik deganingizdan keyin ot shunday tezlikda olgandan keyin mana u o'zidan o'zi qo'limizdan ishlab yugurtirib ketganda takani o'zi orqamizdan yugurib ketadi. Ot shu egasini bir sovrin uchun kurashayotganini, bir musobaqada ishtirok qilayotganini his qiladi-da demak. His qiladi. Aytayman, odam ham shunday. Ot ustiga mening bizni masalan shunday bizlarda shunday emas. Ot ustiga mingan takani ushlaganingizga xuddi o'zi qayerdan kuch beradi. Undan o'tishasiz tortolmaysiz u takani. Katta solimda aytganda ba'zi bir otlar biladi shuni, eshitadi. Mana egarlar haqida ham ozgina gaplashsak-da. Mana haligi polvonda kreslosida endi bu. Buni tayyorlanish qanday bo'ladi endi? Buni terakdan, toldan qurigandan keyin mana shu yozgi chillasida salqinga quritib, keyin taxlanadi-da bular. Bu endi juda o'tirishga ham qulay-da. 3 toifali egar bo'ladi-da bizda hozir. Bu bizni mana Surxondaryo, Qashqadaryoga mos egarlar bo'ladi. U Jizzax, Toshkent, Vodiyga u tomonga boshqa uslubdagi egar joylashadi. Nima farqi bor ularda? Ular endi qoshi ingichkaroq, ulardagi ko'pkarimining bizarda ko'pkarimizning farqi shundaki, ulardagi so'yilib tashaladigan takasi ko'rpochani ham kesib tashlaydi. Shu tomondan bizlar mana farqli. Mana oyoq kichkina bo'lgandan keyin anaga egarni qoshiga mana o'rash kerak-da mana yerga. Qo'limizni qo'yishimiz kerak. Shu narsaga she'rga qo'yish uchun u kichkina poycha bo'lsa o'ralmaydi, ishlanmaydi. Egar qosh yo'q. Ularda she'ri ingichka bo'ladi. Bu uloq shunga kelib o'raladimi? Shunga o'ralganiga ot jo'naganiga egar o'stirib ketaveradi. Takani oltin bit ushlab olasiz, endi hatto. O'tkarib hamma ishni
shu narsa bajaradi. Qoshi. Bu Hasanni deymizmi? Qosh yo'q bo'lsa chavormaydi, takan ol yurolmaydi polvon. Quruq mini yuraveradi ustida. Mana shu asnovni bajarib berayotgan shu. Buni yana bir nimasi bor. Egarga uloqni tortib olib, olomon ko'pkarda chopiladi, to'ylarda chopiladi, bayramlarda chopiladi. Bu uloq ko'pkar musobaqamiz bor, hakkaga o'xshaydi. Bu musobaqada egarga urasangiz, kartochka olib chiqib ketasiz. Ha, mumkin emas. Mumkin emas. Endi u siz aytayotgan ko'pkarlar hozirgi ko'pkarimiz ommalashib borayotgan jarayondagi narsa bo'lyapti-da endi hozirgi. Lekin aslida ota-bobomiz mana shu egarda mana shunaqa qilib chopgan deydi-da. Nimaga buni yerga terib qolgan? Mustaqim bo'lish. Qorningizga botmaydi. Hamda kirib ketmaydi. Bu ishlab Ko'krakka qattiq urmaydi. Men bir gap eshitganman, bir egar soz bilan suhbatlashganda, qadimda shu bir yog'ochni olar ekanda, masalan, yong'oqni olar ekanda, go'ngni ichiga tashlar ekan. Go'ngni ichida qurt, qumursqa yeb bitirib yeyolmay qoladi, juda qattiq joyi bo'ladi. Ana shu qismidan egar tayyorlashgan ekanda, endi u juda ham mustahkam bo'lar ekan. Bizning polvonlarimiz, deylik, vodiyni ko'pkarsida borib qatnashib ishtirok qila oladimi? qiladi. Nima farqi bor ikkalasini? Voha bilan vodiynikini. Mana shu ustozimiz Jamolxon Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, butun O'rta Osiyoda o'zining zo'rlig'ini o'tkazib chempion bo'lib kelganda, mana sizning savolingizga bu kishi to'liq javob beradi. Qanday farqli tomonlari bor? Endi farqi, masalan, mana shogirdimiz nevaramiz. Ular chopayapti-ku. Agar mana shuni shu kalta poychaga o'rgatsangiz, kalta poychaga ketadi. Ular bizlar mana surishadi, ko'pkar bizarnikiday bo'lgan deydi. Bizlar yo'q, bizarnikiday bo'lgan deymiz. Qiziqqan odamga bizarniki qiziqroq. Ularda ham bizardagi qiziqroq deydi. Lekin bizardagi jarayon ularda yo'q. Ular ko'pchilik chopadi. Sizda aytdimki, men olmishga kiryapman. Men hozir ham yerdan taka olmasam, men mavqim bosilmaydi. U yoqda ana u deydi. Jamoaviy. Jamoaviy. Qadimda hamma to'yda uloq ko'pkari bo'lganda, kamayib ketmayaptimi bugun? Ko'payib ketyapti. Mana otlar rivojlanyapti, yosh bolalar chiqyapti, to'y ko'p bo'lyapti. Otga qiziqqan yigit ko'payapti. Bu muhtaram prezidentimizning bir oqilona siyosatlaridan bittasi qarabayirchilik zotini ko'paytirishni aynan Qashqadaryoga olib kelib bazasini yaratdi-da. Bu Qashqadaryo xalqining bir ushalmay kelayotgan ota-bobolarimizning eng bir buyuk bir orzulari ushaldi mana shunda. Endi masalan, O'ktam aka ham borib maslahat olsa bo'ladi, ular bilan fikrlashsa bo'ladi, o'zining tajribasini ularga o'rgatsa bo'ladi-da. Naslni tozartirib borishga yaxshi sharoit bo'ldi-da bu. Qarabayir bazasining direktori Jahongir aka, u kishiga tezsiz borib turaman men. Yaqinda ham musobaqalar o'tkazdik. Hozir masalan Navro'zlarda ham ko'pkarini an'anaviy bayram qilyapti. Endi mana davlatimizning katta bir bayramlarida ham ko'pkar beryapmiz-da, hozir an'anaga aylanib ketdi. Mana Qorabayir naslni yana ham ko'paytirishimiz uchun nima qilishimiz kerak-da? Ehtiyoj bo'lsa ko'payadi. Shu narsa keraksiz bo'lsa, o'z-o'zidan yo'qoladi. O'z-o'zidan yo'qoladi. Ot ko'paydimi, demak, elni to'yi ko'p bo'lyapti. Ha. Ko'pkari ko'p bo'lyapti deganida endi bu. Yaxshiliklar ko'p bo'lyapti deganda. Haqiqatan ham masalan davlatimiz rahbarini mana shu Qorabayir zotini ko'paytirishga qaratilgan harakati bu juda katta ezgu tashabbus deb baholash mumkin. Juda katta yutuq. Yo'qolib borayotgan bir naslda xalqimizning boyligida endi bu. Mana yosh chavandozlar ham eshitaylik-da o'zini fikrlarini. Nimaga endi ota kasb tanladingiz? Qiziqqanmiz yoshligimizdan. Endi har kun otangiz ko'pkariga borib kelgan, shuni ko'rib katta bo'lgansiz-da siz. Shuni ko'rib ot ustida katta bo'lib, o'zimiz ot tarbiyalab kelyapmiz. Mana mashaqqatlarni eshityapsiz. Jarohatlarni eshityapsiz. Mashaqqatlarga chidaymiz deb chini bilan kurashganmiz. O'zingiz tengqurlaringizga ham tavsiya qilasizmi? Otga oshno bo'lishdi. Oshno bo'lishni tavsiya qilaman. Baribir juda bir otda yaxshi xislatlar bor. Endi ustozi gapirsin-chi, bu kishining qadam olishlari qanday hozir endi? Katta polvon bo'ladimi? Endi nasib bo'lsa shu hozir chiroqchimizda yaxshi, qiziqishi yaxshi, haydashi yaxshi. Meni o'ziga ham, otasiga ham aytaman, sabr qil, ehtiyot bo'l. Ilgarilashib ketdi bu. O'tgan yildan ilgarilashib chiqib katta to'ylarda katta solinib oldi. Bel nasibsa bel undan ham ko'proq oladi. Endi shu rayonimizda orni oladi, obrini oladigan yigit deb yuribdi shu. Qashqadaryo viloyat yoshlar komandasidan bir yigit, g'uzarlik yigit respublika terma jamoasiga a'zo bo'lganda 2019-yil Qozog'istonda bo'lib o'tgan yoshlar musobaqasida oltin medal olib keldi. Eng yosh chavandozlarimiz Sunnat polvon dedi. Ana undan keyin mana Murodilla chavandoz o'tgan yili Andijonga uloq ko'pkar musobaqamizga yoshlar o'rtasida eng yosh bola bo'lib qatnashib keldi. Kattalar o'rtasida. Mana juda ham harakati zo'r.
Otga mehri zo'r, mardligi zo'r. Nasib bo'lsa, bu soha bizning avlodlarimizga meros bo'lib o'tib ketadi endi. Yana ham yaxshi bo'lishi uchun nima qilishimiz kerak? O'zimizda shu o'zbekda milliy o'yini bu. Milliy otimiz ham Qoraboy. Shu narsani rivojlantirib, ertaga qaranday oting bo'lsa, Qoraboyday otim bor deydi. Qanday yigitlaring bo'lsa, faloncha polvonday yigitlarimiz bor deydigan narsa. Shuning uchun bular qiziqib kelyapti. Bu qonimizda bor. Otdan chiqib ketolmaymiz. Qarang, necha yil o'tib ketdi, lekin baribir shu Qoraboy otni eski o'g'illarimiz ushlab keldi. Keyin yana Qoraboyni zotini ko'ytiramiz deganimiz bu menimcha sog'lom avlod bo'lishimiz uchun ham shu narsa menimcha mos kelsa ham kerak. Endi bu baxshichilik ham har doim ot bilan ko'pkari bilan bir egiz tushunchada endi bu, bir-birini biridan ayirib bo'lmaydi. Mana qarang, ikki sifat bir odamda jam bo'lgan. Ham chavandoz, ham baxshi. Hay hay yuri. Chabar uloqda ko'rgansiz jamolaka tavlarda qaynab chiqqan buloqda bir aydan beri qo'ymayay jeb qo'ydi kayol ham polvon aka qo'shiq ayting deb quloqda aytay bersam gap keladi bayram tilime ko'p kahralar boshlanib yana yatishdi do'mbira mening qo'lima tong sahardan chavib chiqdi Zalotayning egasi o'ktam polvon yo'lima Salaram mehmon bo'p kenglar O'zbekistonda ko'p karali to'yim Yasha. Juda ajoyib suhbat bo'ldi. O'zi maqsadimiz Toshkentdan yo'lga chiqqanimizda Qashqadaryoni eng old polvonlari bilan suhbat qilish, ular bilan mana shu o'zimizning go'zal otimiz Qorabayirning sifatlari, chavandozda mardligi, uni jasorati haqida suhbat qilish niyatimiz bor edi-da. Sababi yoshlarimizga bu ibrat bo'lish kerak-da. Bugun internet deymiz, bugun Instagram deymiz, Facebook deymiz. Bir chapdast yigitlarimiz ham hozir ana shularga bir oshno bo'lib ketganda, uni o'rniga mana shu ot bilan oshno bo'lsa, undan topadigan barakasi haqida bir misollar keltirmoqchi edik-da. Sizlar bir jonli misolsizlar bunga. Elda Ardog'idagi bir polvonsizlar. Sizlarga katta tashakkur deymiz. Mana shunday bir asl qadriyatimizni ota bobolaringizdan haligi yuragingizda eng to'rida asrab avaylab kelayotganingiz uchun ham biz sizga tashakkur aytamiz. Salomat bo'lingizlar.